Dasturimizni yana bir qiziqarli lavha bilan davom ettiramiz. Ma'lumki, uyg'onish davri asarlari nafaqat go'zalligi, balki yashirin ramzlari bilan ham mashhur. Rang tasvir ustasi Rafael Santining yakkashoq tutgan ayol asari ana shunday sirli durdonalardan biridir. Xo'sh, Santining mashhur surati ortida qanday tarix va jumboqlar yashiringan? Muxbirimiz Elbek Olimov bu haqida ma'lumot beradi. Qarshingizda siz ko'rib turgan qo'lda yakkashoq tasvirlangan ayol rasmi Rafael Santi tomonidan taxminan 1505-1506 yillarda chizilgan. 20-asrgacha bu asarni umuman noma'lum rassom ishlagan degan bir taxminlar bor edi. Aynan bu asar tekshirilganda bu asarni ostida aslida umuman boshqa asar yotganini guvohi bo'lishdi san'atshunoslar. 500 yildan ortiq vaqt davomida millionlab insonlar tomosha qilgan bu ayol aslida kim bo'lgan va nega uning asl holati asrlar davomida ko'zlardan yashirinib kelingan? Rafael Santining bu portreti 5 asr davomida tomoshabinlardan o'z tarixini yashirib keladi. Bu tarix juda ham o'ziga xos, negaki aynan shu yaratilgan davrda 1505-1506 yillarda Rafael Santi bu asarni buyurtma asosida zodagon oila uchun yaratadi. O'sha davrda zodagon oilalar to'y arafasida o'sha qizni, zodagon qizni uzatilish davrida buyurtma beradi bu asarga. Bugun biz ko'rib turgan tasvir rassom yaratgan dastlabki ko'rinish emas. Ushbu ayolning qo'ldagi yakkashoq dastlab kuchukcha ko'rinishida bo'lgan. Lekin savol tug'iladi, nega aynan kuchukcha? Negaki o'sha nikoh arafasida bu ayolni turmush o'rtog'iga sodiqligi ramziy ma'noda aynan shu kuchukchani Rafael tasvirlagan. Keyinchalik esa bu yosh oila ajrashadi. Sodiqlik timsoli bo'lgan kuchukcha esa yakkashoq tasvirga o'zgartiriladi. O'sha davr Yevropasida yakkashoq poklik, iffat va beg'uborlik timsoli hisoblangan. O'sha davrda, uyg'onish davrida yakkashoq bu hayvon faqatgina bokira qizlarga, pokiza qizlarga o'zini jilovini beradigan hayvon bo'lgan. Biroq asarni mashhur qilgan jihatlardan biri bu emas. Uning kompozitsiyasi, ustun, sokin manzara, hatto ayolning o'zi san'at tarixidagi yana bir buyuk asarni eslatadi. Mutaxassislarning fikricha, ushbu asarni yaratayotgan Rafael da Vincining Mona Lisa asaridan kuchli ilhom oladi va shu sababli asardagi ba'zi detallar Mona Lisa asariga o'xshaydi. Mona Lisa bilan o'xshashlik nafaqat rom shakliga kiritilgani bilan bu figurani, balki ayol kishini o'sha orqa tomonida turgan manzarani o'xshashligi bilan ham bog'liq. Ya'ni o'sha Mona Lisada ham biz sokin bir manzarani ko'rsak, bu qizni orqasida turgan manzarada ham xuddi shu holatni ko'rishimiz mumkin va u yerda xuddi qiz ochiq ayvon oldida turgandek bir nazdimizda shunday bir fikr paydo bo'ladi va ikkita ustunni ham ko'ramiz. Ayrim san'atshunoslar fikriga ko'ra, aynan shu ustunlarni aslida Rafael Santi yaratmagan va bu boshqa rassom tomonidan уже qo'shilgan bir holat bo'lgan, lekin o'sha orqadagi fon, ya'ni manzarani sokinligi aynan Mona Lisani asaridan ilhomlanib ishlangan va bu o'sha uyg'onish davrini ichki xotirjamligi bilan uzviy bog'liq desam adashmagan bo'laman. 1650-yillar atrofida noma'lum rassom unga diniy detallar qo'shadi va ayolni avliyo Yekaterina deya odamlarga tanishtiradi. Bu ham davr o'zgarishi tufayli zamonga moslab qayta restavratsiya qilingan degan taxminlar mavjud. Lekin yillar o'tib 17-asrga kelib bu asar butkul boshqa tusga kirib ketadi. Noma'lum rassom tomonidan o'sha davrda diniy o'zgarishlar bois uni yelkalariga yopinchiq tutiladi va avliyo Yekaterina ko'rinishiga keltiriladi. Va o'sha ondanoq bu asar o'sha diniy xarakterga ega va noma'lum rassom tomonidan yaratilgan asar sifatida qaraladi. Qaysidir rassomlar bu asarni rassom Perugino yaratgan degan bir taxminlarga ham borishadi. Lekin albatta bu taxminlarning hammasi keyinchalik yo'qqa chiqadi va bu asar aslida o'sha uyg'onish davrining titan rassomlaridan, daho rassomlaridan biri Rafael Santi tomonidan yaratilgani ma'lumotlarga ko'ra tasdiqlanadi.
Kuchukchadan yakkashohgacha, zodagon ayol portretidan diniy obrazgacha 5 asrlik bu tarix ham Rafael asarlarini buyuk qilgan jihatlardan biri. Haqiqiy san'at vaqt sinovidan o'tadi.